Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. 21 iyun 2025 yil navbatdagi chiqmoqda. 398 avtobusimiz mana hozir mana chiqdi. Odam soni kam. Bu joylarni ko'rsatib o'taman. Вообще 11 kishi, 11 kishi bo'lsa ham mana ketyapti. Hali konditsioner ishlayaptimi? Yaxshimi? Endi mana bu hozir video olamizda. Ishlayaptimi нормально? Konditsioner ishlayapti. Telefon zaryad qiladigan joylari bor. Avtobusimizda, значит, monitor bor.